Ertaga 4 900 000 so'mdan to'lab, ushbu BYD E2 avtomobilini 2 yil muddatga foizsiz bo'lib to'lash asosida xarid qilsangiz bo'ladi. BYD E2 avtomobilimizni bezab qo'ydik, body kitlar taqib qo'yganmiz. Avtomobilimiz elektromobil, to'liq zaryad bilan 400 kilometr masofa bosib o'ta oladi. Ikki xil rangda sotuvda mavjud, oq rangi, ushbu grey rangi tayyor. Narxi 236 million 600, 50% boshlang'ich to'lov qilinganda 24 oy muddatga 4 900 000 so'mdan o'zini tanini bo'lib to'lash asosida xarid qilsangiz bo'ladi. Ishlari ancha komfort. Salonlari кожа, o'rindiqlari isiydi. Rullari multirul, aylanadigan monitor, NFC kartasi bor. Avtomat korobkalar xrustalni ishlangan, sport, ekonom rejimlari bor. Deflektorlari ham boshqacha ishlangan. Avtomobilimiz BYD Andijon avtosalonida sotuvda tayyor turibdi. Bitta pasport o'ziga bemalol рассрочка asosida avtomobilni xarid qilsangiz bo'ladi. Batafsil ma'lumot uchun pastda nomerlar qoldirdik. Mashina olaman deb qiziqib yurgan do'stingizga jo'natib qo'ying. Layk bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, xursand bo'lamiz. E'tibor uchun rahmat.